Mana bismillahirrohmanirrohimni tag'il parodadan boshladik. Bolasi ham lekin pichimi tekis, inasidan ko'ra tekisroq, ko'ti baland tekis. Bunachim bo'ladi ekan bolasi ham, dadilib qo'ygan. Inasini ham yurtishlari, mana ko'rinishlari, rangi eng qizig'i. Qalbi ochib botmoqlar, yomon edi bular, ey. Yish ham zo'r ekanmi? Navbat mana Olaparoda. O, yelindordan deganlarga yelindorligi. Yelindor, haqiqiy yelindor. Lekin bu idishda to'g'risi. Siz kanistrga 10 ta suv sig'inadi-ku. Ammo yelindorligi zo'r lekin. Haqiqiy. Bok shuda endi. 10 ta desa yarashaveradi ekan-da, haqiqatda. 15 ta deyshyapti endi, aytabatta. Ha. 15 ta. 10 ta yollasin. Ammo haqiqatda yelindorligi zo'r. Zoqdagi bolani qara. Ajomas oshirib ko'proq bersa. Aytganchilik bo'ynatmayapmiz. Mana endi mana bolasi dadiladan deganlarga shved parodani bolasi xonajinidan semizligi semizidan. Uni ham yurishlari zo'r. Dadilligi bolasi ham ancha dadil ekan. Inasi lekin bemalol qalaymasa bo'ladi. Beg'amlik uchun. Tishlarini ham qarang. Yelindorligi ham zo'r. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Zohidulla Shopping'da sotiladigan targ'il paroda, ola paroda, shved paroda 3 ta sigirlar bor ekan. Shularning ahnavosini aniq qilib, so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 2 oktyabr 2024 yil. Bu videoni ko'rayapsizlar, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Uza yaqinda telefonlashgan bo'lasizlar, sut ko'pidan deganlarga olib paroddan yelindoridan, shved olaman deganlarga bolalari dadilidan targ'il ish qog'ozlarga bitta targ'il. Oxirigacha kuzatib borsizlar, aniq qilib ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Ahmad Lola xonim ekan, xormi Ahmadlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Yaxshimisiz siz Ahmadlar? Rahmat. Zohidda kechildiz mana sigirlarda yig'ib bahonasi. Go'zallari ro'zorboblar ekan-a? Chiroylilar ekan-a? Zohidda bo'lsa. Talg'ir so'ragan, o'tkazib var talg'irim zo'r talamon bo'lib ketib qoldi, sotilib ketdi mana ulardim. Ulgimay qolganlar bo'ldimi? Ulgimay qolganiga mana talg'ir. Haqiqatda ulgimay qolganlar, sifatlilari, go'zallari ketdi. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar, aniq qilib, ma'lumotlarni, savolishlarini, yurishtirishlarini hammasini aniq qilib ko'rsatib o'tamiz. Bolasi dadiladan deganlarga xohlasa qonunda boridan bo'lsa ham kerak, so'rab ko'rsatib o'tamiz. Boshlaydi Ahmadullo. Nomerda hozir aytinglar, birinchi bo'lib 91-li 90-li 6303-7484 yozib qo'yilgan nomerlarda aytib o'tildi, Telegram, WhatsApplar bor, telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi, kelishlar. 91-li 107-2000 90-li 633-7484. Birinchi bo'lib targ'il ish qog'ozlarga targ'ildan boshladik. Boshlaydi Zohid aka, mana shuni bonus qilib yengil qilib aytib beramiz. Xudo xolasa, o'zi sifatligidan olaman deganlarga terilibdi, 3 xil rangdagi sigirlar. Shomirot ham shu yerda. Hikmatlar xolmanglar. Yaxshimisizlar? Aka, men ukalarimda bular, ziyanlarim bular. Bir ozim tilaylaringiz. Bemalol oldim, keldim. Vaqt borligicha targ'il borligini eshitib qoldim. Targ'ildi? Cheres, keldim-da. Chiroqlar yig'ishdi, qatta. Targ'il ish qovozlar xonada bormi dedingiz buni? Buni xonada bilmayman, so'rayman. Bilaman deganim, bilib bo'lmaydi. Egasi bor degani sizga bu qonong'i. Menga qonong'i. Bog'oz yo'q, sir bilmayman. Ashta. Menga bor degan xolosda. Qirg'izistondan kelgan. Tamg'asiz, mayda 8 yoki 2 ta 0 tamg'asi turibdi. Qirg'izistondan kelgan, kraskalari bor, shaqida bolasi o'ziga o'xshagan targ'il ish qog'ozligi targ'il xunajin. Sizga qilaman deganlar, bolasi ham chiroyli, sigir inasi ham chiroyli. Bu nechinchi bolasi ekan? Ikkinchisini ochib ko'rsatib o'tdik. Chin ochib qo'ysak-a, chiroyli, rangi yomag, ajoyib edi. Ko'rib hayron qolmang yana mana. Shu 8 yuray. 8 yuray bo'lyapti. Montayni olib tashing, bunaqalarini. 8 yuray bo'lyapti-ku. Ko'tak yutaning sal. Ha, o'ta ham katta-katta. Tishlari 8 yuray bo'lib qopti. Ko'rib tursizlar, 8-inchilar kichinroq. 3-chi yoki yonidagi 2-chi bolasida. 3-chi. Shunaqa. Lekin tishiga qarab o'zlari baho beraveradi. Shunaqa. 2 yo 3-chi Qirg'izistondan kelgan bolasi bilan kelganmiki yoki orasi bilan tushgan bo'lishi kerak. Yo'q, mana ashada orttirib kelgan buni. Orttirib kelganda, menimcha sirg'asi yo'q ekan, oldiroq kelgan. Ashadan keladi, quruq kelaman, aka. Ishda. Bolani olib kelganda. Bolasi dadilidan. Quruq kelmaydi. Sutichi buni, Ahmadullo. Sutini 7 litr deymi? 7 litr sog'layapti. Sog'layotgan, ashi 7 litr. 7 litr 6 litrga beriladi-da? Ha, beriladi. Beriladi. Bolasi ko'rdik, dadilidan, tishini ham ko'rdik. Xolasa qonida bormi yo'qmi bilmadik. Bo'yini ko'chada yurishtirishni ko'rganimizda aytamiz. Bo'yi 1.25 bilan 1.30. Zohid aka, bu bolalar, aka
yarım metr, bir metr qo'shib gapirmaydi. Gapirmaydi-da? Ular sami prostoy bolalar. Bu bolalar unaqa yomonlikni ham bilmaydi, xudoga shukr. Dars shunaqa bo'lsin-da. Yomonlik, unaqa telefonda u onaslik, o'chirib olishlik, o'zini olib qochishlik, hila, nayrang bu bolalarda yo'q. Bo'lmaydi-da? Bo'lmaydi. Bemalol telefon qilishib, kelishib sog'liq salomatligiga javob berishadi. Telefon postoyanniy mana ikkita mana ikkovini nomerini beryapti bu. Qaysi? 80-74-84 bunisini. Kimatlarniki? 20-20 Ahmadlarning nomeri. Ha. Bolasi bunaqa chiroyli. Ishlaydi uzoqda. Xohlasa. Behijolat baraka qilib olishaversin. Bu mollarda dard, so'kar, qo'tir, cho'lab ular yemay ichmay ular narsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bo'lmasin. Ustu yog'ini oxiriga qo'yinglar Ahmadilla, qolgan hamma yog'ini bular tan oladi. Tan olinadi. Bolasi aytildi 6 litr, suti 6 litr, 7 litr. Uchinchi bolasi yoki ikkinchisi chiroyli tarqilish qog'ozlariga bolasi xonajinidan cho'shab turibdi. Zavachkasini og'zida chaynab turibdi. Puli necha pul Ahmadilla? Ahmadilla pulini ham yopishtirib aytingki, qani? Bitta zohid akam bilan aloqa bo'lmaydi. Eshitib qaynan qolasizsin, qani? Tarqildi. Baratroq aytamikin, men 18 million kam bor. 18 kam bor. Kamini kelishlar. Kamini kelishlar. Dastlabkasi har bittasida vodiy bo'ylab bor, ha? Shu naqd ichida yana bo'ladi vodiy bo'ylab dastlabkasi. Keyin osha O'zbekiston bo'yladimi bo'ladi? Qabirlar bo'ladi, iloji bor. O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Aytilgandek kelishiladi. 17 kam bor desa bo'lam. 17 da zohid. Oshxonadagi orqadan zohidagi bular bunaqa hisob olyapti, aytibman, bularda naqa narsa yo'q. Bularda mashina o'zlarinikida. Ha, shuncha deyapman demak. Mashina o'zlarining. Tasavvukasini hisoblashmay qo'yasiz. 17 mahsul 17.5 million. Kelin 17 dedi. 17 dedi. Hech yo'q. Buni aka tarifini pulini ham eshitib keldim. 17.5 kami bordisin aka. Siz so'rayotganda o'tib berishadi, yaxshi gap. Ko'proq beriladi. 17.5 deymiz, ha? 17.5. Kicha kami bor zohidagi. U ham 17.5 deyilmasdi. Hozir olaga ham narx aytiladi. U narxlar prosta mashina o'zlarinikida. O'shuning uchun dastlabkasini o'zlari qilib beriladi, xolasa. Mashina 30 ming gaz quysa, 30 mingga gaz quysa, meni Andijonga tashlab keladi. Hasta. Aka, 50 mingga gaz quysa, Namanganga Noringa tashlab keladi. O'shuning uchun yo'lida aytiladi. O'zlaridan mashina rostdan aloqa chiqarsalar 17 million 500 ming so'm dastlabkasi bor. Kelishilsa O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastlabkalar qilib beriladi. Aloqa chiqarsalar targ'ilish qog'ozlarga yoshi yaxshi, sifati zo'r, Qirg'izistondan kelganligi, ko'rkamligi, mol rangi ham tozaligi chiroyli ekan. Arzon qilib bel, navbat endi sutga ishlayman deganlarga menimcha sut ko'pidan o'zimizni mesni olib parodalardan Toshkent ularni omoch chiroyligidan ekan-a? Ha? Ko'rkam ekan-a? Ko'rkam. Yerga yaqin chiroyli mo'l. Tapalar. Ishlayman deganga tapalar. Bolasi novoz. Bolasi novoz buni? Albatta, bolasi novoz. Au. Zohidaga bu bo'g'ozlikda kelgan bu. Kindagi turibdi-ki. O'zimiz tug'dirganmiz. Bo'g'ozlikda kelgan. Necha kunlik bo'ldi bolasi? Bolasi 10 kunmi, 12 kun bo'ldi. Rost 12 kun bo'ldi, aytasiz o'zi. 12 kunlik. 12 kunlik. 10 kunlik, 12 kunlik atrofida bu bog'ozlikda kelib, mana tug'dirib, xudolasi parvarishi qilinib, sotilib, lekin rangi chiroyli ekan, go'zal ekan. Zavachkasini chaynab turibdi, bo'ylari buni ham ko'chada aytamiz. Nechtasi beryapti? Ahmadilla. 12 ta beryapti, 10 taga beraveramiz. 10 taga. Mana bokka boshqa odam, lekin boshqa sut aytadi. To'g'ri, ammo bokka lekin nima desa bo'ladi? Bok desa arzidigan bokka bor ekan. Rostdan ham bokka zo'r ekan. Sutni mol asosan olalar hisoblanadi. Mol sifati zo'r, suti ham zo'r ekan, bolasi ham novoz. Aytib turibdi, mu bokka aytib turibdi. Mol chiroyli ekan. Mashincha deb o'zi aytib turibdi. Bu tishichi Ahmadilla. Tishini ochib ko'rsatib beraman sizga. O'zi ham tumshuqlari ham chiroyli ekan, qizil tumshuqdan ekan. Qizil tumshuq. O'qaray. Oh, oh. 8 yurak bo'lgan yo'q ekan. Endi bo'ladi-da. Endi 8 yurak bo'lgan yo'q. Bo'lgan, mana endi bo'layaptimi? 8 yurak 8-inchilari bo'lgan yo'q. 700 deyapti endi. Albatta. 3-chi yoki 2-inchida bo'lasi? Shunaqa. 3 yoki 2-inchi bolasi sut ko'pidan deganlarga, rangi chiroyligidan deganlar yo'qadigan. Mol zo'r ekan, eti ham baland. Eti ham baland ekan molni. Yelin to'g'riligini yana ko'chada ko'ramiz. Bu yelin to'g'risi yaxshi ko'rinmayapti chekilik. Yurganda aniq ko'rsatib beramiz, xolos. Gapirib yubora, o'z yelini o'zi gapirib yubora. Xudo xolasa. Mol xudo xolasa, ha deb ham chiroyolmaydigan sifatlik, yelindorlik gap yo'q ekan. Puli necha pul Ahmadilla? Buni pulimi? Yaqinroq qilib ayting buni. 20 million 500 ming kam bor. Zohid aka, mana bola ham novoz, mana 19 ham deymiz, Ahmadilla shunga endi. Shomurod kelsa buni 20 ga deb oladi. Keling, keling 19 ham deylik. Keling. Keling, mana shu nima desa bo'ladi. Bo'pti, shunaqa chiroyligidan bo'lsin, sal yoshidan bo'lsin deb axtarayotganlarga arzonroq beraylik. Bular ham 19 ham deylik, keling.
Tabi aşık yap ya bu aramanda. Zahteki yapıyor, siz yap zirde koman. Siz yap zirde koman için tüyan tutuyorsunuz. Zahteki... Etken rahmet. 19 yarım milyonsam az yine kem. Kemini kelisilerdi. Kemi kelisilerdi. Bana bana novos çarşı bile. Eşte? 10 tos tutu bile. Eşte süt köpekenle gidişi. Sağolışlarını hem görmemiz. Yelen doğruluğu. Yelen doğru dese her zidi gön. Yelen'e borarken. Gap toçuğu mol turşuyen. Tekizliği hem. Tekiz. Boyları hem. Köçüde. Gösterdi bu tamız. Bolası hem dadıl. Novos çarşıdan. Sizler gelişlerin şartmasına gönlünüz. Ben burada özüm yaşlı kem var. Özüm yok, özüm yaşlı kem var. Az yıkırım ben getirdim. Ben de kemensiz böyle de. Aslı. Ne var diye ne Kırgızistan'dan ki yani bu yani mesni mi ki? Mesni ki yani o şey yaptı. Mesni bu zeki. Ha kim dedi ki? Şivet olaman. Şivet olaman de gelirler ki. Onu da bağımın ya. Ahmet Lan. Onu da bunu ki yuman. Bire yarım öyle. Yuman. Ben de yani bilinmez. He yumanı bu ara. Yumanı bu. Bunu yiyem konu da. Biz anlıkta bir ayet anlıyoruz. Çünkü biz oğlumuz koymayalımız. Teşirip görülmeyen. Orka ne yaptı orka? Orkası hazırca bilmiyor musun? Orka hem yumanı bu. Endi bir nesil diye bu muydu? Bolası dadılı da, bolasını hem götürsüle bora... Endi şu malda zaftaki. İşte. Boğaz çıkıp olsa baktı. Doğalısı. Siz çıkıp olsa biz yoğumuz. Ha. Endi boğaz giyem, yağı peşene çıkıp olgen bulsun, doğalısı bonusu bulsun. Bolası mınakı dadılı 7 oluyor, 8 oluyor oldu bolası hunacın. Dadılı da. Bolasını hem kopya uğradı. Ama şuna kadar. Doğru. Bolası anca dadılı da. Hep bana geldiydi. Ama bolası hem... Hepsi medyon. Bolası hem çırılık, enası hem eti balandırken. Semizliği, ene bola değil, semizliği zor. Bunu hem boylar aşına kadar. Lekin semizliği onlardan semizliği okarken bu. Doğrusu. Bu nıkır o. Sütü çe bunu? Sütü... 8 sayı belli uğradı. 8 sayı belli uğradı. 9 litre süt gibi belli uğradı. 8 litre süt. Bolası hunacın çiçe çiçe bunu. Çiçe görmemiz mi? Çiçe çiçe veremem. Ama çoğulu onlar zeki. Çiçe görsatıp koyayım bana. Osman zeki size gene. 8 tane yaz. Çiçe zor etken. Şunu yetkisi de dese bulursa gerek. 8 kürek bugün. 3. bol. Bolası hem dadıl. Çiroluk. İnası hem. Sütü 8 litre. Onu da. Bunlardan ağzı sürün de işe aldı. Pülü ne edin? Pülü ne işte ya. Pülü ne var ara. 20 milyon kendine. Ay yo bu madı. Bu madı ha. Ay yo. Ne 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 ne. O yüzü yaptırayım. Ya ya. Zaten kesin verdiyiz. Bizi kanca arz olmasın çeş. 19 yaramız mı Ahmet'le? 19 çeken var. Yaramız mı? Ne kadar Ahmet'le? Ali ne dedi? Jitcha yo'lida qiling, soting. Bo'ldi. 19 kam bor-a? Murod akamning gapini umuman bu yerda qo'ymayman. Nima qilasan? 19 kam bor. Kamini kelishiladi. 19 kam bor. Qonida bo'lmasa, agarda mavoda qisir bo'lsa ham, qisirga ham zo'r narsa ekan. Mana nima yoki semizligi zo'r. Sutini sog'ib, sutdan chiqinga dur, yana baqsin, yana ham semirib uji qassob bo'lib qolsa kerak. Hozirimiz yaxshigina vesi bo'lsa kerak. Bolasini ham o'zi. Bahorda so'qim kelsa bo'lib. Bularni yub qopti, bolasi ham dadil. Siz aytgandek ajratilib hisoblaydigan bo'lsa ham tushiradigan odam olasa, 19 eng qizig'i kam bor. Kamini kelishlar. Doğru. Topu 13'ye 6 oldu. Yok 6 olmaz. Bolası. Bolası ki 7, 8 bu kaçısı bulur adı. Bozar da. İşte kadar. Alo kaç kurası o da olası? Şüvet zokta. Şüvetliki. Şüvet. İnası yem çıroğlu. Bolası yem çıroğlu. Kaya borsa yem bu da olası. Vesleri yakşı. Stakan tüyarlıgi. Tüteleri çoğulligi. Yakşı. Yeni yürüştürüşlerini görmemiz ha? Yürüşlerini. Ne? Küçük de. Yürüştürüşünü görsatıp, kigin sağoluşlarını yiyem, görsatıp utanmaz. Alaka açık olasılar, sütke de gelirlerge, sütke bola proda, bollara dadılıdan da gelirlerge, şivet bilen targıl. Targıllar bilen şivet de parla olamam deselerini, şu nahlayışı da kayıcı da sakası var, iki tege. Toshkengi. Qabel o'radi. Shu nahlayishda Toshkengi dur. Kamini ham ozmozini, ozmozini kamini kelishlar deyapti. Mana bismillahirrohmanirrohimni tag'il parodadan boshladik. Bolasi ham lekin pichimi 8, inasidan ko'ra 8roq, ko'ti baland 8. Bunachim bo'ladi ekan bolasi ham dadil bo'lib qolgan. Inasini ham yurtishlari, mana ko'rinishlari. Rangi ham qiziqli. Hozir otib botmoqlar, yomon edi bular, e? Yeyish ham zo'r ekan. Xohlasa yeyishlari ham, ko'rinishlari ham, mollar turishlari ham joyida ekan. Mol yaxshi mol ekan mana. Uzunligi ham uzun. Yurtish ko'rikam, lekin rangi chiroyligini olaman deganlarga, xudo seni xonada bor yo'ling bilmadik. Bolasi dadilidan deganlarga, ancha dadilib qo'ygan. Bolasi boradi 3 oylik. 3 oylik atrofida bo'lsa kerak bolasi, ancha dadilib qo'ygan. Ajoyib emas, seni qochib qo'ygan bo'lsa, biz bilmaymiz, lekin uning to'g'risi muhimi hozirgi paytdagisini aytilayotganligi hozirgi. Qochib qo'ygan bo'lsa, bonusi bo'lsin. Bolasi ham dadil.
yurishtirishlari, ko'rinishlari chiroyliq. Targ'ilish qovozlarga xudoxolasi ulgurib qolinglar, chiroyligidan arzonidan xudoxolas. Arzon qilib uylaringizga yetkazib beriladi. Iloji bor O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishga kelishilgan holda. Xudoxolasi, mashinalar tayyor turibdi mana xudoxolasi. Navbat mana Olaporg'oda. O, yelindordan deganlariga yelindorligi. Yelindor haqiqiy yelindor. Lekin bu idishda to'g'risi. Siz kanistrga 10 ta suv sig'maydi-ku. Ammo yelindorligi zo'r lekin. Haqiqiy. Bok shuda endi. 10 ta desa yarashaverar ekan-a, haqiqatda. 15 ta deyshyapti endi, aytabatta. Ha. 15 ta. 10 ta yollasin. Ammo haqiqatda yelindorligi zo'r. Zoqdagi bolani qara. Ajomas oshirib ko'proq bersa. Aytgancha bo'yni aytmayapmiz. Bo'yi 125 ta to'lib chiqadigan sigir, undan oldingi ham shunaqa edi, bu ham shunaqa. Osmos farqi bo'lsa kerak. Ammo yeliniga gap yo'q, mo'g'li. Bolasi ham dadiladan deganlarga bolasi ancha dadilib qolgan, yurishtirishlari zo'r, tekizligi ham tekiz. Bolasi nima? Inasi ham nima bo'lsa ekan, haqiqiy mo'g'li bor-u. Sutib berishdi demak. Tekizmas ekan. Sut berishi bo'yicha to'g'risi yaxshini sut beradigan, o'zini bo'ybasti bilan bellashib beradigan chimchimoqlar qolishmasa kerak. Yurishtirishlari, tekizligi joyida, molni ko'rkamligidan, sutini ko'pidan olaman deganlarga, to'g'risini arzon olaman deganlarga ma'qul keladigan. Bu mol qaytmaydi-da borgan odam. Ha, yoqadigan. Hamma yo'g'i joyida mana. Sosiyalari qay to'r joyda, tushishlari yuvoshligi joyida. Mo'zor, qayga borsa ham arziydi. Qayga borsa qaytmaydi. Alo qo'ych qo'yslar haqiqatda go'zallikdan olaman deganlarga nasib qilsin bo'lasiz. 19 ga tushirdik. 19 ga tushirdik. 19 ga tushirdik. E 19 yarimga ham? 19 yarimga ham. Alo qo'ych qo'yslar. Dog'lasi arzon qilib beriladi. Kelishiladi. Yaxshi mol ekan lekin haqiqatda ko'z tegmas mashalloh. Qayga borsa ham beshga yetib borsin, o'g'ingga sotgan yo'llar baraka bersin. Yaxshi mol ekan. Mana endi mana bolasi dadiladan deganlarga shved parodani bolasi xunajinidan semizligi semizidan. Uni ham yurishtirishlari zo'r. Dadilligi bolasi ham ancha dadil ekan. Inasi lekin bemalol qalaymasa bo'ladi. Beg'amlik uchun ha? Dishlarini ham qarang. Yelindorligi ham zo'r. Semiz yumshoqligini ko'rasiz. Xohlasa yumshoqligi ham yumshoq ha? O, yeb ichlari. Ko'rinishlari dadil, yurishtirishlari ko'rtuslar. Voy janob, bolasi lekin osmonga irg'iyman deyapti janob, kesmasin. Semizligi ham bolasiniki ham, inasiniki ham, dadilligi ham dadil. Xohlasa yurishtirishlar. Oman qatay yaxshi sigir bo'ladi. Bolasi ham inasidan kam bo'lmaydi, kattaroq bo'lishi mumkin. Semizligi zo'r. Aloqaga chiqarasizlar, xohlasa uchalasini ham yurishtirishlari, ko'rinishlari zo'r. Buni ham bo'yashlar bilan bir xillashi. 125 ta to'lib chiqadigan sigirlar, e'tiborshilligi ham semizi shuniki, yelindorligi ham zo'r. Yurishtirishlari, ko'rinishlari joyida ekan, sog'lishlarini ko'ramiz, xohlasa napollarni ko'ramiz. Aka-ukalarga videoni patrisa qilaverasizlar, xohlasa axtarganlarga yordam bo'ladi. Tanishlarga xohlasa yoqadigan sigirlar ekan, ulgurib qo'yinglar. Xohlasa sigirlarni sog'ishga navbat, shu navbatdan targ'ildan kelgan oladan sog'lishlarini, idirishlarini ko'rsatib o'tamiz. Aloqa qilib qo'yasizlar. Shu bo'yin o'chirog'i tag'lagan, undan keyin narigida. Ularni ham bu yerda sog'ishni boshlaymiz, xohlasa ikkalasini bir vaqtda sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz. Ammo ko'ryapsizlar, bokda haqiqiy bok desa arziydigan bok bor ularni. Rangi ham chiroyliroq ekan. Toshkent parodani ro'zor bo'libdi, chiroyliroq demak. Sigirlar ikkalasini sog'ishni boshladik, nariga uchinchini idirishda boshladik. Ko'rsatib qo'yamiz navbatdan, ko'ryapsizlar, targ'ildi ko'rsatsizlar. Targ'ildi. Birinchi bo'lib sog'ib beramiz. Apollar yaxshimi? Tez-tez sog'ay. Ish ko'p. Apollar. Yaxshi ekan, ekan ikkitasini ko'ryapmiz. Turishini zivachkasini chaynab turibdi. To'rlasini ko'rib qo'ysak, to'rlasini napollar chiqishlari joyida, uzoqdan ko'rinishi ham joyida. Ola sutdordi. Sog'amiz. Endi. Qaymoq ko'pagani qaydi? Mana qarang, yoqdagi o'ng tomonda ikkita. Na tomonda ikkitasi qolyapti. Cho'lari katta-katta. Yerini yarashib, cho'lari yaxshigina. Napollari yaxshigina ekan buni ham. Napoli ham to'rlasdan chiqishlari. Gap yo'q, soxta kamani. Yuvoshligi ko'rib turibsiz, haqiqatda zo'r. 3-chi sigir idishni ko'ryapsizlar. Hozir ochib uni ham ko'rsatamiz. Aloqaga chiqasizlar, xudolasi arzonidan, storidan, ro'zorbobidan deganlarga ro'zorbob go'zal sigirlar ekan. Aloqaga chiqasizlar. Bestemasdan qayga borsa ham arziydigan storidan olaman deganlarga nasib qilsin. Hozir uzib turamiz endi. Sog' bo'ladi deganini ham ko'rsatib o'tamiz. 3-chi sigirni ham sog'ishni boshladik. Bular yaxshi kana uni? Bu ikkitasi, nariga ikkitasi.
Sürülesten, üçüncüsü günümüz yem çıkışları joyda. Uzadan görüşünü görsene, uzadan görüşü yem joyda. Doğalese, çölesinin sağlıklarını en başta görsete, yine de uzutturamız. Napolları zor eken, leken. Hakikaten Napoli var dese, abone diyor. O, sütlerine sarılığını karendi. Zor eken, ne? Sütler yandı. Napoli, yuvaşlığı, görünüşleri, hemen yok joyda eken. Değil mi lan? Hala kaç kaslar doğalese, üçölesi girdiğim sağlıklarını, Napoli'ni görü yapız. Azon qilib berlar, o'zini uzib turamiz endi. Sog' bo'lay degan. Bunda ko'rsatib o'tamiz hammasini boshlandi. O'zini uzib turamiz endi. O'rtada ham bir qiziqishga olib qo'yapmiz. Uchalasi terilganligiga e'tibor bersanglar, mollarni terilib chiroyli turishibdi. Targ'ildi, usti chizig'idan o'tib qopti. Jonavorda ko'rinish, lekin yuvoshlik gap yo'q ekan-a? Ha? Targ'ildi. Yuvoshlik yeganlarni yuvshoqligiga gap yo'q o'zi. Nihoyasi sigirlarni ham turishlari shu turish shu turish bir xilda ko'rsangiz chiroyli turishdi. Endi uchalasini bir vaqt sog'layapti degan uchun yana o'rtada bir ko'rsatib qo'yamiz. Doholasa sigirlar uchalasini ham sog' bo'ldik. Bir boshdan birinchi targ'il tugatamiz. Bo'ldi targ'il. Targ'il bo'ldi. Doholasa zvachkasini hali ham chana turdi. Oxirida ko'rsatamiz shunaqasini tushlarini. Ikkinchidagi olay ham bo'ldi. Olay ham bo'ldi. Zvachkasini chaynab turib jonivor. Uchinchidagi shvet ham bo'ldi. Hammasi bo'ldi, do'xlar, salom qilib chiqarasizlar, zo'n qilib beriladi, kelishlari. Xo'sh, sutlarini to'kib qo'yamiz endi, hammasini keyin. Birinchi bo'l, tag'ildi sutini to'kelik. Hammasini sutlarni sog'lishlarini ko'rsatdik. Ko'rsin, paqirida to'kib qo'yaman. Qaysi birini? Hammasini to'kim? Mana tag'ildiki. Ha, bo'pti, o'zingizniki o'zi. Bo'laveradi. Tag'ildikini ko'rib turibsizlar, tag'ildiki. Mana o'rtadagi olaniki, sut eng ko'p, sut ko'plik ko'rinib turibdi. Mana uni bormi? Bu moya emas, sariq ekan. Lekin mana bu kuchliroq sarvoz sezilmayman turibdi. Olan ekan. Xudo xohlasa sut ko'pidan ro'zor bo'libdi. Bunaqa bolalarni dadalardan olaman deganlarga videoni podlesa qilib qo'ysalar, aka uka qanday shular yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rib turadigan bo'ladi. Shu nomlarga telefon qila olasizlar yoki Telegram, WhatsAppdan yozib olasizlar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlaringizga, uylaringizga beshikas yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Chiroqlog'idan olaman, go'zallardan olaman, Xudo xohlasa ishonchligidan sinaxtasidan olaman deganlarga yaxshi uchta bir-biridan go'zal chiroqlog' ekan. Sigirlar olasizlar, arzon qilib, Xudo xohlasa beshikas uylaringizga yetib beriladi. Sog' bo'linglar. Hikmatli, sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, rahmat. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Rahmat deb qolamiz.